Qurib ketibdi-da bu gul. Hey! Hey! Ha? Ye, Ye, kim bo'ldi bu? Uyatmasmi o'g'lim? Ye, kop katta bola. Ye. Assalomu alaykum. Gulni ham uzadimi? Va alaykum assalom. Toshtemir akasiz. Ha, mahalla komiteti. Ye, qoyil. Bugundan keyin gulni uzmang. Yo, hop, U hop. quriganmi, qurimaganmi? Suv furkasa o'ziga keladi. Ha, qurib qolganigami? Ha, yangilik bor. Nima yangilik bor? Eshitmadingizmi? Yo. Yangilik Po'lat mas ichish tashadi. Mas Po'lat. Ha, ye. Tashadi. Ye, shuncha yildan beri hech kim tashattirmagan. Kim tashattirdi? Men o'zim tashattirdim. Voy, Toshtemir aka, zo'r ish qilibsiz, savob ish Qilib ish qilibsiz. qildim. Nima yangiliklar bor yana? Yana yangilik Ha. shu mahallamizga asfalt qilib berishdi. Open budjetda yutdingiz. Open budjetda yutdim. Voy, qoyil. Hammasini qilib berdi. Ha, yarmini qilib berishdi. Ha, yarim. Yarmini kelgusi yilda albatta qilib beramiz dedi. Ha. Bir qishlab olsak. Hamma o'tib ketadi. bo'laveradi. Bu Ha. nima man bu? Bu hovuz. Hovuz? Baliq boqdim. Timsoh boqdim. Ya, nimaga bu harom? Endi begemot, loyqa suvda yaxshi yashaydi. Begemot? Begemot, Begemot timsoh- boqasimi shu yerda? Timsoh, baliq loyqa suvda yaxshi. Qo'ysangizchi, sig'maydi bu yerga. Ha? Sig'maydi Ha, bu men yerga. bolasini olib kelaman, chiqib olib kelaman. Ha, bolasini Boqib boqib katta olasiz. qilib beraman, ha. Ye, qoyil, qoyil. Mana mahallamiz kelishib dam oladigan Ha. maskan yaratdik. Voy, Mahallamga qoyil. Bohavo joy ekan lekin. Ha, bo'lmasam havosi toza mana. Bu joylar kimga qarashli? Sizgami? Mahallamizga qarashli. Ha, mahallaga qarashli. Ha, men mahallani faollardan biriman. Ha. Ha. Sizdaqa otaxonlar bormi? Bor. Biz Nechta? kengilar juda ko'p. Ha. Bir 50-60 ta bor. Eski odamsiz siz. Ha, ye. Urushni ko'rdim. Ha. He, qiyinchilikni ko'rdik. Bunaqa zamonga yetkazganiga shukr. Bu gullarni o'zingiz ekasiz. O'zim ekaman. Savol juda ko'p berasiz ekan, Xo'p. 1 minutga yuraysiz. Hop, qani, yuringchi. Tog'a. Ha. Meni bekorga Toshtemir deyishmadi. Mana buni Ha. 10 kun ichida mana qozon, o'choq, qishki mavsumga bir chiroyli joy qilamiz. Ha, qo'y. Mahalla kelishib. Ha. Mahallamizni fuqarolariga rahmat. Juda ko'ngli keng odamlar. Ha, qo'y. Xo'sh, bo'ldi endi. Menga javob. Mayli. Ish qiladigan ishlarim bor. Bo'ldi, qiling endi. Xo'p, xo'p. Bo'pti. Lekin gulni sindirganim yo'q. Yo, uyat bo'ladi, uyat bo'ladi. Umuman qurigan gulga ham, Ha. ochilib turgan gulga ham tegmang. Yo, ochilgan narsalarga qiziqmayman. Qiziqmaysizmi? Yo. Bo'lmasa ushamang. Qoyil.